Hayotda eng kuchli odam hech narsani yo'qotishdan qo'rqmaydigan odam, hamma narsaga tayyor turadigan odam. Unaqa kuchli odam yo'q hayotda. Nimaga desa, kim bitta narsaga o'rganib qolsa, o'shani yo'qotishdan qo'rqish boshlaydi. Yo'qotgandan keyin yomon ahvolga tushadi. Sevgi, muhabbatda ham, pulda ham, yaqin insonlaringizni ham, kim bo'lsa ham yo'qotishdan qo'rqish me'yori bilmaslik degan. Me'yordan o'tib ketib qolsa, qo'rqish boshlaysiz. Shuning uchun me'yorni bilish kerak, yo'qotishdan qo'rqmaslik kerak. Munosabatlarda ham, er xotinchilikda ham kim munosabatlarni контроль qiladi desa, yo'qotishdan qo'rqmaydigan odam контроль qiladi doim. Yo'qotishdan qo'rqadigan odam контроль qilinadi, chunki u yo'qotishdan qo'rqadi. Yo'qotishdan qo'rqib, uni orqasida hamma narsaga rozi bo'ladi. Xoh u sevgi, muhabbat bo'lsin, xoh do'stlik bo'lsin, xoh pul bo'lsin, boylik bo'lsin, uy joy bo'lsin, mashina bo'lsin, kim bo'lsa ham bir kun yo'qotasan. Bu yerda nima demoqchiman man? Yo'qotishga tayyor tur, baribir yo'qotasan. Bir kun ketadi, bir kun hamma hammadan ajraydi. Ota bolasidan, ona bolasidan, bola ota onasidan ajraydi. Bu aniq bu. O'shaning uchun hamma narsani yo'qotasan hayotda. Shunchaki aytmoqchi bo'lgan narsam, shunga tayyor tur. Oldindan yo'qotib qo'ysamchi degan narsa doim tursin. Shunda san me'yor berilib ketmaysan o'sha narsaga. Keyin yo'qotib qo'ysang, jazavaga tushib, yomon ahvolga tushib qolmaysan. Контроль qilish kerakda odam o'zini, контроль. Chunki odam inson u endi u.